yangiyo'l tumanidan bog'langan bir oila erkin avtodiler do'konidan shu yil mart oyida sotib olingan matiz rusumli avtomobilni dushanba kuni kechga qadar tuman ichki ishlar bo'limiga qaytarish talab qilinganida nas qildi avtosalonning erkin degan direktoridan lichni olganmiz lekin savdo shunaqa bo'lganki boshida yigirma foiz pulini to'laganmiz keyin oyiga bo'lib bo'lib berib bir yilda qutulishga kelishganmiz o'ttiz olti million so'mlik mashinaga to'qqiz million so'mini berib bo'lgandik mana endi mashinani qaytarib berasizlar deyapti de ichki ishlar bo'limi uning aytishicha ushbu do'konning direktori murodboyning yaqinidir va direktor hibsga olinib ishi sudga oshirilgani bois avtomobillar <laughs> qaytarilmoqda erkinni o'zi hibsga olinganmish ichki ishlar <laughs> bo'limidagilar <laughs> shunaqa deyishdi shuning uchun uning salonidan olingan avtomobillar <laughs> sudgacha ichki ishlar bo'limida turarmish pulimizni qaytarib beringlar dedik suddan keyin olasizlar agar berishsa bo'lmasa pulingiz qaytmasligi ham mumkin deyishdi bizga o'xshab yugurib yurgan juda ko'p dedi ozodlik bilan suhbatda ismini oshkor qilmayotgan shikoyatchi to'rtinchi iyul kuni ozodlik bilan gaplashgan yangi yo'l tumani ichki ishlar bo'limiga yaqin manba erkin avtodiler salonidan sotib olingan avtomobillar qaytarib olinayotganini tasdiqladi undan olingan ma'lumotga ko'ra shu kunga qadar ellikka yaqin avtomobil qaytarilgan birinchidan hech birida oldi sotdi shartnoma qilinmagan ularga doverennost berilgan bu salonning mashinasi falonchi pistonchi bir yil ichida minib yurishi mumkin degan shuning uchun mashinalar qaytarib olinyapti kim oldi sotdi qilgan bo'lsa ularning mashinasiga tegilayotgani yo'q dedi muxbir <laughs> bilan mikrofonsiz suhbatda yangi yo'llik manba bunga qadar ham ayni avtomobil do'konining asli ismi mirzamurod yunusaliyev bo'lgan murodboyga tegishli ekani iddo qilingan murodboyga to'rtta avtomobilni berganini davo qilgan yangi yo'llik arzchilardan biri yigirmanchi iyun kuni ozodlik bilan suhbatda yigirma ming dollarlik avtomobilni unga tegishli ko'rilgan erkin avtodiler nomli shirkatda qoldirganini da'vo qilgan edi o'shandayoq avtosalon direktorining hibsga olingani aytilgan o'ttizinchi iyun kuni o'zbekistondagi bir necha telekanallarda namoyish qilingan ahmad vasosasi nomli ko'rsatuvda yangi yo'lda murodboy deb tanilgan mirzamurod yunusaliyevning nomi tilga olindi unga ahmad tursunboyevning hamtovoqlaridan biri deb baho berilgan ko'rsatuvda iddo qilinishicha yunusaliyev ham xuddi ahmadboy kabi moliyaviy firibgarlik bilan shug'ullangan va ayni damda qidiruvga berilgan rasmiy televideniyaning xabar qilishicha chinoz avto hamkor shirkati rahbari o'ttiz to'qqiz yashar ahmad hamidovich tursunboyev ustidan esa o'zbekiston jinoyat kodeksining bir yuz oltmish besh bir yuz oltmish sakkiz bir yuz yetmish bir yuz yetmish yetti bir yuz yetmish sakkizinchi moddalari asosida tovlimachilik firibgarlik aldash yoki ishonchni suistemol qilish yo'l bilan mulkiy zarar yetkazish kabi ayblovlar asosida jinoyat ishi ochilgan